O'zbekistonda dollarning rasmiy kursi pastlashda davom etmoqda. Assalomu alaykum. Bir kun oldin dollarning rasmiy kursi va ob-havo ma'lumotidan xabardor bo'lishni istasangiz, qizil rangdagi podpisasi va videosida bir dona like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Shunda siz biz sizga yetkazadigan ma'lumotlarni o'tkazib yubormasdan xabardor bo'lasiz. Markaziy bank 7-yanvardan xorijiy valyutalarning O'zbek so'miga nisbatan yangi qiymatini belgiladi. Unga ko'ra, dollarning rasmiy kursi 6.57 so'mga pastlab 10805 so'mni tashkil qildi. Yevro 8.51 so'mga pastlab 12216 so'm bo'ldi. Mamlakatda ushbu valyuta kursi 2021 yil 30-dekabrdan buyon ko'tarilmadi. Hurmatli tomoshabinlar, bizga har xil savol kommentariyalar kelmoqda. 7.67 so'm nima degani? 10812 so'm nima degani? Orangizda dollarning rasmiy kurslarini tushunmaydiganlar bor ekan. 10812 so'm deganda biz 1 dollarni nazarda tutganmiz.